Salam dostlar, bugün sizler bilen biz Scratch dasturida sodda animasyon film yaratishni o'rganamiz dostlar. Bugün sizler bilen biz aşı yangi multfilmlar yaratishni o'rganamiz. Birinchi o'rinda biz dostlar har doimgidek yangi sprite tanlab olamiz. Bizga bu yangi darsimiz uchun ayiq sprite kerak bo'ladi va qo'shimcha sifatida bundan nusxalar bo'lmoqimiz shart. Duplication degan ikkinchi bir o'g'imiz. Keyin esa yana bir keyin bizga o'zimiz uchun yangi fon kerak. Yangi fon masalan o'rmonmi? Hozir do'stlar o'rmon zo'r yoki supportor. Do'stlar men yo o'rmon zo'r yoki eshi bu hozir dostlar bir ayiqlar asosan mana bunday o'rmonzor shaharda yashaydi. Shuning uchun endi bizga dostlar bunda bittasini biroz sumka kichkintirib olamiz. Sababi bizga katta gradusiz kerak emas. Mana mana shu yerdan kichkintirsanglar, mana o'tkizsanglar, mana kichkina bo'lib qoldi. Bu ikkita ayiq xuddi ona bola ketayotgandek holat ko'rsatish uchun bu multfilmimizda. Keyin bunga dastur tuzib chiqamiz do'stlar. Dasturimiz nimadan iborat? Birinchi o'rinda har doimgidek do'stlar mana bu tugmadan foydalanamiz. Ya'ni boshlash, mana shu tugma bosilgandan keyin boshlanadi. Har doim shu tugmadan foydalanamiz do'stlar. Undan keyin forever, ya'ni qayt har doim degan tugmadan foydalanamiz. So'ngra esa bizga kerak bo'ladi eng birinchi bo'limdan Move on step, ya'ni 10 qadam yurish degan tugmamiz kerak bo'ladi. Keyin next costume degan tugmamiz kerak bo'ladi. Bu dasturimiz, ya'ni yangi kostyumga o'tkaz degan buyruqni bajarib beradi do'stlar. Endi keyin yana bitta qo'shimcha qo'shishim kerak. Bu mana bu dastur, ya'ni 0.1 sekund 0.1 sekund kutasan 0.1. 0. Ya'ni bu 0'dan 0.1 sekund kutib keyingi vazifani bajarasan degan dastur. Keyinginisi esa if on elderen balls. Bu tugmani ham olamiz. Keyin yana bitta tugmamiz bor. Bu o'nga chapga yurmoq degan ma'noni ham anglatadi o'zbek tilida bu. Keyin yana qo'shimchamiz bor. U mana ayiqni bir vajohatini, baqirishlarini ko'rsatib beradi. U tugmani qo'shsak ham bo'ladi. Masalan, duplication deb turgan bo'lsamiz, mana uchidagilar olib tashlab turib, keyinmatdan hello. Keyingina qo'yib, deganda bossak, mattan bitta yarimta musiqani qo'shishimiz mumkin. Bunga keyinmatdan pop to'rniga masalan record deb turib, xullas boshqa anaqalarda qo'ysak bo'ladi. O'zimiz boshqa narsalarni boshqa qo'shimchalar qo'shsak bo'ladi do'stlar. Endi ikkinchi oyog'imizga ham dasturni xuddi shuni tuzib chiqa olamiz. Mana do'stlar, ikkalasiga ham yozib qo'ydik. Ikkalasi ham bir xil dasturga yozib qo'yildi. Endi buni sinab ko'ramiz do'stlar. Mana ko'ryapsizlarmi do'stlar? Mana bolasi bilan birga xuddi yurayotgan ana multfilm qildik. Endi do'stlar, yana bitta multfilm qilamiz. Bunda biz endi dengizga sayohat qilamiz, ya'ni baliqlar bilan ko'rishamiz do'stlar. Bularni o'chirib yuborsak bo'laveradi endi. Ya'ni osongina o'zimiz foydalanish tugmamiz. Bularni delete. Keyin fonni ham delete qilaveramiz. Endi yangi fon yuklaymiz endi do'stlar. Uchun bizga masalan dengiz osti, keyin yangi sprite yuklaymiz, sprite'imiz. Endi dengiz bo'lgandan keyin albatta dengizda suzib yuruvchi baliq bo'ladi. Endi baliqni topishimiz kerak. Nomi? Yozamiz. Fish bo'ladi baliq. Fish. Endi bundan nusxa ko'chirib olamiz. Duplication degan tugmani. Endi bunisini endi dasturni tuzib chiqamiz bunga ham. Bunga ham har doimgidek birinchi o'rinda har doim qo'llaydigan dasturimiz.
bu maç tümü basılgen de degen. Bir günden gen ise hemen onu yani set rotation still left rig yani un tomonga unga chapga burilib oxirga yetganda deb yo'l qurilganingda degan dasturga o'xshaydi bu. Keyin har doim nomli dasturimiz olamiz, ya'ni forward. Forward. Buni olamiz. Bu tugmani qo'yamizdan keyin keyingi qo'yishimiz kerak bo'lgani if on edge bo'ladi, ya'ni if on edge bones. Keyin buni qo'ydik. Keyin bitta kerakligim on qadam yurish nomli tugmamiz. Esa uni bu yerdan topamiz. Mana. Unga haliga ayqib yuborgan dasturimizdan qo'shimcha qilishamiz. Mana 0.1. Do'stlar ko'rdinglar. Xuddi shu dasturni bunga ham joylaymiz. Blokish turib bu yoqqa turib. Xullas bunga ham xudoshi ko'chirsak. Bunga ham ko'chirsak, mana mash holatda bajaradi bular. Shu yerdan bu yoqqa suzib borib keladi. O'tgan yerda qo'shimcha qo'shsak bo'ladi, do'stlar. Bu qo'shimchamiz masalan Boxdan degan tugma bo'lishi mumkin. Masalan buni qo'yib qo'ysak yo'q qilamiz buni. Ketdi. Ko'ryapsizlar, hali ko'rinishni o'zgartirib, bu ham harakatlanyapti. Shunaqa qilsak bo'ladi, do'stlar. Do'stlar, kanalimizga obuna bo'linglar, video ostiga like bosinglar, do'stlar. Bosinglar, kanalimizga obuna bo'lish umidsizlardan chiqmasin. Do'stlar, kanalimga obuna bo'lib qo'yinglar. Keyin meni obunachilarim shu kommentariyaga plus ishorasini qoldirib qo'yinglar. Menda qaysi obunachilar borligini, ya'ni kimlar menga obunachiligini bilishim uchun bu kerak do'stlar. Shu kommentariyaga plus ishorasini qoldirasizlar do'stlar. Keyingi videoyimiz chiqishi uchun 130 ta bo'lishimiz kerak. 130 ta bo'lsa do'stlar, yangi videomiz chiqaramiz. Kanalimizni ko'rsatib o'tamiz. Mana hozir do'stlar kanalimiz. Hozir mana do'stlar dasturimiz ko'rib olamiz. Keyin hozir do'stlar keyin do'stlar hozir kanalimizni ko'rsatib o'tamiz sizlarga. Mana kanalimiz YouTube'da. Keyin joyga o'tamiz. Mana do'stlar kanalimiz Scratch TV Dars. Mana bizning haqiqiy o'zimizning kanal. Videolari, mana mash videolar. Kanalimizga obuna bo'linglar, video ostiga like bosib, obunachilarim kommentariyaga plus ishorasini qoldiringlar.